Yaxshi farzand o'zining halol mehnati bilan ota-onasini xursand qiladi. Ishchi qilib, bizga xodim qilib, bilimli qilib, tajribali qilib, tarbiya berganlaringiz uchun sizlarga rahmat. Uzoqda Motors aksiyadorlik jamiyat rahbariyati va kasaba uyushma qo'mitasi korxonaning ishchi xodimlari o'rtasida 2022 aprel oyi yakuni bo'yicha o'tkazilgan ko'rik tanlovida eng yaxshi ishchi nominatsiyasi g'olibi Korxonada eng yaxshi ishchilarni taqdirlash odatiy tusga kirdi. Navbatdagi eng yaxshi ishchilar taqdirlanadilar. Vaqtajar kelganlaringiz uchun korxonamiz rahbariyati, kasb uyushmasi o'zim nomimdan sizlarga katta rahmat aytaman. Yaxshi kunlarda ko'rishib Birinchi liniyamizda Cobalt Nexia ishlab chiqaramiz. Ikkinchi liniyada Gentra bilan Nexia. Uchinchi liniyamiz Inspeksa, ya'ni okey mashinalar, chiqayotgan mashinalarni katsual liniyasi. Bizni chaqirgan shu boshliqlaringa rahmat. Shunday sharoitni yaratib bergan prezidentimizga rahmat. Yana omadlarini bersin. Kuch-quvvat bersin deyman.